Assalomu alaykum. Mana bugun philodendron gulimizni ham ekib olmoqchiman. Bunda ham o'zidan uncha katta bo'lmagan tuvakka ekib olmoqchiman. Chunki nimaga ekib olmoqchiman? Birinchidan yangi olingan gul, ham tomirlarini bir ko'raman, keyin tuvagi kichkina bo'lib qolgandan tomirlari yuzaga chiqib ketgan. Shu sababdan yangi tuvakka ko'chirmoqchiman. Har doimgidek mana nimam shu древесный угол perlit universalniy torfdan o'zimga ekkani grunt taxlab oldim. Bu gruntda gullarda tomirlari nafas oladi, yaxshi o'sadi. Perchatka kiymabsiz deb ko'pchilik nima qiladi? Perchatka kiysam menga udobniy bo'lmaydi, qulay bo'lmaydi. O'zimga shunday ishlash qulaylik nima qiladi? Shu uchun oldin qaranglar. Chirigan tomirlari bo'lsa olib tashlaymiz. Yo'q. Chirigan tomirlar yo'q, hammasi yaxshi. Nimasi ham, grunti ham yaxshi ekan. Unaqa yomon grunt emas ekan. Shu uchun unchalik gulni stressga tushirmayman-da. O'zini gruntida qoladi, ma'lum miqdorda. Mana avval tagiga gruntimizdan solamiz va bu nima gulimizni ham ekib olamiz. Gulni chuqur ekib yormaslik kerak. Hozir bu gulimizga har doimgidek iliq suv beramiz va shu tuvakka, gruntga moslashishini kutamiz. Keyinchalik karnivin bilan, yantarniy kislota bilan. Karnivinni men ko'proq 2 haftada bir, ya'ni bir oyda 2 marta sug'oraman. To bu tomirlari stressga tushmasdan joyiga kelib o'sib ketgancha men ozuqali nimalar bermayman. Faqatgina karnivin, stressga qarshi sirkon, epin mavsumga qarab ozuqalar beraman. Mana ko'rganlaringizdek, uncha gulimizni chuqur nima qilmadim. Mana chiroyli bo'lib nima bo'ldi? Keyinchalik ham bu gulimizni men sizlarga obzor qilib o'tib ketaman. Qanday o'sayotganini. Hozir bu nimalarini taxlab, iliq suv quyib, chiroyli qilib qo'yaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Like va podpiskani unutmanglar.